9-чи трек. 6-чи боб. Доктор Армстронг туш ko'rdi. Operatsiya xonasi hammomdek qaynayapti. Nega bunchalik qizdirishdi? A'zoy badanidan shuvullab ter oqyapti. Qo'li ivib ketdi. Skapelni ushlab bo'lmaydi. Skapel juda o'tkir charxlangan. Bunday yaroq bilan o'ldirish oson. U hozirgina kimnidir o'ldirib qo'ydi. Qurbon unga notanishdek tuyuldi. Haligi qiz semiz, besonaqay edi. Bunisi oriq, nimjon. Yuzi ko'rinmayapti. Kimni o'ldirish kerak axir? Sira esida yo'q. Axir bilish kerak-ku. Hamshiradan so'rab ko'rsammikan? Hamshira uni kuzatayapti. Yo'q, undan so'rash mumkin emas. Axir mendan shubhalanayapti. Baribir operatsiya stolida yotgan bu ayol kim bo'ldi ekan? Nega yuzini yopib qo'yishgan? Koshkiydi bir marta ko'z tashlay olsa. Nihoyat yosh amaliyotchi durrani ko'tarib ayol yuzini ochdi. Ha, albatta. Bu Emily Brent. U Emily Brentni o'ldirish kerak. Ko'zlari yovuz chaqnayapti. Lablarini qimirlatyapti. Nima deyapti? Hammamiz parvardigor huzuriga boramiz. Endi u kula boshladi. Yo'q, yo'q, miss, dedi hamshiraga. Durrani yopmang. Narkoz qilganimda yuzini ko'rib turishim kerak. Efir qani? O'zim bilan olib kirishim kerak edi. Qayoqqa gumdon qildingiz, miss? Shato neftiu pap bo'laveradi. Durrani oling, hamshira. Voy, o'zim ham bilardim. Bu Antoni Marston. Qontalash yuzi qishayib ketgan, lekin u olmagan. Tirjayib turibdi. Xudo haqqi. Xoholab kulgandan operatsiya stoli zirillab ketyapti. Sekinroq, og'ayni, sekinroq. Ushlang stolni, ushlang, hamshira. Shu yerda doktor Armstrong uyg'onib ketdi. Allaqachon tong otgan. Xona ertalabki quyosh nurlariga g'arq bo'lgandi. Kimdir u tomonga egilib, yelkasidan tortqiladi. Rogers. Rogersning yuzi dokadek oqarib ketgandi. Doktor, doktor. Armstrong butkul uyg'ondi. Nima gap? Jahl bilan so'radi. Xotinimga nimadir bo'ldi, doktor. Uyg'otyapman, uyg'otyapman. Sira uyg'ota olmayapman. Ko'rinish ham g'alatiroq. Armstrong sapchib tushdi. O'rnidan turib, ustiga xalat tashladi-da, Rogers ortidan yurdi. Ayol qo'lini boshdagiga siqib olgancha yon boshlab yotardi. Doktor u tomonga engashdi. Sovuq qo'lini tutdi. Qovog'ini ko'tardi. Nahotki u, pichirladi Rogers. Armstrong bosh chayqadi. Afsus, hammasi tamom. Shifokor xizmatkorga o'ychan nigoh tashladi. Yon boshdagi javonchaga qarab qo'ydi. So'ngra qimirlamay yotgan ayolga yana ko'z yugurtirdi. Yuragi to'xtab qolgan doktor. Duduqlanib so'radi Rogers. Doktor Armstrong bir daqiqa jim qoldi. Keyin so'radi. Rogers, xotiningizning birorta kasali bormidi? Bot kasali bezor qilardi, doktor. Oxirgi marta kimda davolangan? Davolangan? Rogersning qorachiqlari kattalashdi. Rosti, qachon doktorga borganimizni ham esla olmayman. Xotiningizning yuragi og'rirmidi? Bilmayman, doktor. Hech qachon yuragidan nolimasdi. Odatda yaxshi uxlarmidi? So'radi Armstrong. Xizmatkor ko'zini chetga olib qochdi. Yo'q. Unchalik ham yaxshi uxla olmasdi, dedi siniq ovozda. Uyqusizlikka qarshi biror narsa ichirmidi?
Uyqusizlikka. Hayron bo'lib so'radi Rogers. Ha, bilmayman. Yo'q. Menim chechmasdi. Bo'lmasa bilardim. Armstrong pardoz stolga yaqinlashdi. Unda bir nechta shisha bor edi. Sochlar uchun losyon, lavanda moyi, surgi dori, glitserin, tish pastasi, eliksir. Rogers unga astoydil ko'maklashdi. G'aladonlarni chiqardi, shkaflarni ochdi, biroq hech qanday giyohvand izini topisha olmadi. Suyog'i ham, kukuni ham yo'q. Kecha oqshom faqat siz bergan dorini ichdi, doktor, dedi Rogers. Soat 9:00 nonushtadan darak berib, bong chalinganda mehmonlar allaqachon o'rnidan turgan. Endi nima bo'lishini kutib turishardi. General MacArthur va sudya maydoncha bo'ylab aylanib yurishar. Jahon siyosati haqida o'zaro bahslashishardi. Vera Clayton bilan Philip Lombard uy ortidagi qoya cho'qqisigacha chiqishdi. Yuqorida William Henry Blorni uchratishdi. U qirg'oq tomon sog'inch bilan termulardi. Anchadan beri shu yerdaman, dedi u. Hozircha qayiq ko'rinmayapti. Devon yalqovlar o'lkasi. Bu yerda erta turishni yoqtirishmaydi, dedi Vera istig'zo bilan. Philip Lombard ularga ters o'girilgancha ochiq dengizdan ko'z uzmasdi. Ob-havoga nima deysizlar? So'radi u. Blor osmonga qaradi. Menimcha yomon emas. Lombard xushtak chaldi. Axborotingiz uchun kechga borib shamol turadi. Dovul emasmi? So'radi Blor. Pastda bong ovozi jaringladi. Nonushtaga chaqirishyapti, dedi Lombard. Ayni muddao ochiqib ketgandim. Tik qoya bo'ylab tushisharkan, Blor ichidagi gaplarni Lombardga aytdi. Bilasizmi, Lombard, Marston nima uchun o'z joniga qasd qilganini hech ham aqlimga sig'dira olmayapman. Tuni bilan shu haqida o'ylab chiqdim. Vera oldinda ketardi. Lombard biroz sekinlashdi. Sizda boshqa taxmin bormi? Savolga savol bilan javob berdi Lombard. Qo'limizda dalil bo'lsa yaxshi edi. Aqalli o'z joniga qasd qilish uchun nima turtki bo'lganini bilishni xohlardim. Ko'rinishidan pulga muhtoj odam emasligi kundek ravshan. Mehmonxonada ularga Emily Brent peshvoz chiqdi. Qayiq yo'lga chiqibdimi? So'radi u. Hali yo'q, javob berdi Vera. Ular oshxonaga kirishdi. Dasturxonga tortilgan bekonli tuxum quymoq hidi ishtahani qitiqlar. Choynak va qahva idishi xizmatga shay edi. Rogers hammasi o'tib bo'lguncha eshikni ochib turdi. So'ngra eshikni yopib, xizmat qilishga shoshildi. Bugun ko'rinishi ancha parishon, dedi Emily Brent. Derazaga suyanib turgan doktor Armstrong yo'talib qo'ydi. Bugun har qanday kamchilikka ortiqcha e'tibor bermaymiz, dedi u. Rogersning bir o'zi nonushta tayyorlashga majbur bo'ldi. Mrs. Rogers unga yordam beradigan ahvolda emasdi. Unga nima qildi? Beixtiyor so'radi Emily Brent. Avval nonushta qilaylik. Savolni eshitmagandek davom etdi Armstrong. Quymoq sovib qoladi. Nonushtadan keyin esa sizlar bilan ayrim narsalarni gaplashib olamiz. Hamma uning maslahatiga quloq tutdi. Likopchalar to'ldirildi. Kimdir o'ziga choy, yana kimdir qahva quyib oldi va nonushtaga kirishildi. Umumiy kelishuvga ko'ra hech kim orol haqida so'z ochmasdi. U yoq-bu yoqdan suhbatlashishdi. Yangiliklar, xalqaro hodisalar, sport, hatto Lochness mahlug'i ham chetda qolmadi.
Likopchilar bo'shagach, doktor Armstrong kursiga yaxshiroq o'rnashib oldi. Ma'nodor yutalib, yarim ovozda so'z boshladi. Qayg'uli xabarni nonushtadan so'ng ma'lum qilganim ma'qul degan qarorga keldim. Kecha Mrs. Rogers uyqusida jon berdi. Hayrat va dahshat to'la qichqiriqlar eshitildi. "Ey xudoyim!" dedi Vera. "Oroldagi ikkinchi o'lim ancha g'alati." dedi sudya, har doimgidek so'zlarini chertib-chertib. "O'limga nima sabab bo'lgan?" Armstrong yelka qisdi. "Aytish qiyin. Buning uchun yorib ko'rish kerakmi?" "Albatta, yorib ko'rmay, o'lim sababi haqida aniq ayta olmayman. Chunki bu ayolni davolamaganman. Sog'lig'i borasida hech narsa bilmayman." "Ko'rinishidan juda qo'rqib ketgandi," dedi Vera. "Keyin o'tgan oqshom qattiq istirob chekdi. Ehtimol yuragi to'xtab qolgandir." "To'xtab qolishga-ku..." "To'xtadi," gapini bo'ldi Armstrong. "Lekin bunga nima sabab bo'lganini bilishimiz muhim." "Vijdon," dedi Emily Brent. Shu payt hamma dahshatdan qotib qoldi. "Nima demoqchisiz, Miss Brent?" unga yuzlandi Armstrong. U labini qimtidi. "Hammangiz eshitdingiz," dedi. "Uni eri bilan birga o'z bekasi bo'lgan keksa ayolni o'ldirganlikda ayblashdi." "O'ylaysizki?" "O'ylashimcha, bu haqiqat," dedi Emily Brent. "Kecha oqshom o'zini qanday tutganini ko'rdinglar. O'lgudek qo'rqib ketdi. Hushini yo'qotdi. Yovuz qilmishi oshkor bo'lgach, buni ko'tara olmadi. Hech bir mubolag'asiz qo'rquvdan o'lib qoldi." Armstrong ishonqiramay bosh chayqadi. "Mutlaqo haqiqatga yaqin taxmin," dedi u. "Biroq marhumaning sog'lig'i haqida hech narsa bilmay turib, bunga vijdon sabab bo'lgan deya olmayman. Agar yuragi kuchsiz bo'lsa..." "Aniqrog'i, Parvardigor jazosi bu," dedi Emily Brent pinagini buzmay. Uning so'zlari ko'pchilikka yoqmadi. "Bunisi ortiqcha, Miss Brent," ta'na qildi Blor. Miss Brent bosh irg'adi. Uning ko'zlari chaqnardi. "Parvardigor gunohkorni jazolashiga siz ishonmaysiz. Men esa ishonaman." Sudya iyagini siladi. "Qadrli Miss Brent," dedi. Uning ovozida piching ohangi sezilib turardi. "Tajribamdan kelib chiqqan holda aytishim mumkinki, Parvardigori olam jinoyatchilarni jazolashni biz bandalarning o'ziga qo'yib bergan. Ko'pincha minglab to'siqlardan bu ish mushkullashadi. Biroq boshqa yo'l yo'q." Emily Brent yelka qisdi. "Kecha uni yotqizishganda nimalar yeb ichgandi?" so'radi Blor. "Hech narsa," javob berdi Armstrong. "Hech narsami? Na bir finjon choy, na bir stakan suvmi? Bahs boylashi mumkin. Baribir bir finjon choy ichgan. Bu toifa odamlar choysiz yasholmaydi." "Rogers ishonib aytdi, hech narsa yemagan ham ichmagan ham." "Har baloni gapirishi mumkin," dedi Blor. Bu gapni shunday sirli ohangda aytdiki, doktor undan ko'z uzolmay qoldi. "Demak, undan shubhalanyapsizmi?" so'radi Lombard. "Ammo asossiz emas," javob berdi Blor. "Kecha oqshom barchangiz o'sha ayblov nutqini eshitgansiz. Balki bu g'irt safsatadir, balki buni allaqanday telba to'qib chiqargandir. Boshqa tomondan, agar bu haqiqat bo'lsa-chi? Faraz qilaylik, Rogers bilan xotini o'sha kampir shoni gumdon qilishgan. Unda nima bo'ladi?
ish xamirdan qil sug'urgandek bitgani uchun xursand bo'lishgan. O'zlarini mutlaqo xavfsizlikda his qilishgan. Keyin esa kechagi gaplar. Vera uning gapini bo'ldi. Menimcha, Mrs. Rogers hech qachon o'zini xavfsizlikda his qilmagan. Sekin gapirdi u. Blor Veraga yozg'irgan namo qarab qo'ydi. Siz ayollar hech qachon gapni tugatib olishga qo'ymaysizlar. Qarashlaridan shu ma'noni o'qish mumkin edi. Shunday ham bo'lsin, davom etdi. Lekin Rogerslar har qanday holatda ham ularga hech narsa tahdid solmayotganini bilishardi. Kecha oqshom bo'lsa, o'sha anonim telba ular sirini fosh qildi. Keyin nima bo'lyapti? Mrs. Rogersning asabi dosh bera olmadi. Esingizdami, o'ziga kelguncha eri yonidan jilmay qoldi. Lekin bu xotini sog'lig'ini o'ylab, kuyib pishgani uchun emasdi. Umuman unday emas. Oyog'i kuygan tovuqdek tipirchilab qolishiga boshqa sabab bor. Xotini nimadir deb qo'yishidan o'lgudek qo'rqdi. Ha, asl voqelik shunday. Qotillik qilib jazosiz qolishdi. Lekin o'tmishni kovlashtira boshlashsa, ularga nima bo'ladi? Garov o'ynashga tayyorman. Ayol kishi sayrab qo'yadi. Hammasini inkor qilishga, g'alaba qozonmaguncha yolg'on gapirishga sabri chidamaydi. Eri uchun doim xatar tug'diradi. Hamma gap shunda. O'zidan bo'lsa ko'ngli to'q. Kerak bo'lsa mahshar kunigacha aldayveradi. Lekin xotiniga ishonmaydi. Agar u gullab qo'ysa, demak, o'zini ham kuni bitadi. Shundan keyin xotinining choyiga ko'proq uyqu dorisi qo'shib, mangu uyquga ravona qiladi. Lekin u yerda finjon yo'q edi. Ishonch bilan gapirdi Armstrong. Umuman olganda hech narsa yo'q edi. O'zim tekshirdim. Albatta da, pishqirdi Blor. Damlamani ichirishi bilan idishlarni olib chiqqan u darrov yuvib tashlagan. Oraga jimlik cho'kdi. Uni general MacArthur buzdi. Ehtimol shunday bo'lgandir, lekin odam o'z xotinini zaharlab qo'yishini tasavvur qila olmayman. Kallang ketaman deb tursa, xaholadi Blor. His tuyg'uga yo'l bo'lsin. Yana hamma jimib qoldi. Lekin shu payt eshik ochilib, Rogers kirib keldi. Qanday xizmat buyuradilar? Dedi u barchaga ko'z yugurtirarkan. Ayibga buyurmaysizlar. Nonushtada non kamroq bo'ldi. Faqat shu qolgandi. Qayiq olib kelardi, lekin hali ham yo'q. Odatda qachon kelardi qayiq? Kursida g'imirlay boshladi sudya Wargrave. 7-dan 8-gacha, sir. Gohida 8-dan sal o'tibroq. Xayronman. Narakot qayoqqa g'oyib bo'ldi? Agar o'zi og'rib qolsa, ukasini jo'natgan bo'lardi. Hozir soat necha? So'radi Filip Lombard. 10:10, sir. Lombard qoshlarini chimirdi. Boshini sarak-sarak qildi. Rogers yana biroz turib qoldi. Sizga hamdorlik bildiraman, Rogers. Kutilmaganda xizmatkorga yuzlandi general MacArthur. Doktor hozirgina qayg'uli xabardan bizni voqif etdi. Rogers boshini quyi soldi. Minnatdorman, sir, dedi u. Keyin bo'sh idishlarni olib, xonadan chiqib ketdi. Mehmonxonani yana sukunat egallab oldi. Uy oldidagi maydonchada Filip Lombard so'z boshladi. Qayiqqa kelsak, Blor unga qaradi va ma'qullab bosh irg'adi. Nima haqida o'ylayapsiz? Bilaman, janob Lombard, dedi u. Men ham o'zimga shu savolni berib ko'rdim. Qayiq salkam 2 soat avval kelishi kerak edi, lekin kelmadi. Nima uchun? Javob topdingizmi? So'radi Lombard. Bu oddiy tasodif emas, men sizga aytsam. Hammasi to'g'ri kelyapti, biri boshqasiga. Qayiq kelmaydi deb o'ylayapsizmi? So'radi Lombard. Albatta kelmaydi. Orqadan achchiqlangan ovoz eshitildi. Blor o'g'irlab gapirgan odamga o'ychan qarab qoldi.
Siz ham shunday deb o'ylaysizmi, general? Ha, albatta, qayiq kelmaydi. Jahl bilan dedi general. Qayiq bizni bu oroldan olib ketishiga umid qilyapmiz. Lekin biz bu yerdan hech qayoqqa ketmaymiz. Shunday o'ylangan, oramizda hech kim bu yerdan ketmaydi. Tamom bo'lamiz. Tushunyapsizlarmi, tamom? Birdan tutilib qoldi. Keyin bosiq ovozda qo'shib qo'ydi. Bu yer juda sokin. Haqiqiy halovat. Intiho shu. Hammasining yakuni halovat. So'ngra keskin o'g'irlib, ulardan uzoqlashdi. Maydonchadan o'tib, tik yonbag'ir bo'ylab dengizga tushdi. Orolning bir chekkasida qoyadan toshlar gumburlab uzilar. Shu barobar to'g'ri dengizga tushardi. General shu joyni mo'ljallagancha telbadek chayqalib odimlay boshladi. Yana bittasi aqldan ozdi, dedi Blor. Bu ketishda ertami kechmi hamma aqldan ozadiganga o'xshaydi. Negadir siz aqldan ozganga o'xshamaysiz, dedi Lombard. Sobiq inspektor kulib qo'ydi. Ha, meni aqldan ozdirish oson ish emas. So'ng namoyishkorona qo'shib qo'ydi. Biroq sizda ham bu ehtimol yo'q, janob Lombard. To'g'ri. O'zimda hech qanday telbalik alomatlarini ko'rmayapman, javob berdi Lombard. Doktor Armstrong maydonchaga chiqqach, taraddud ichida to'xtab qoldi. Chap tomonda Blor bilan Lombard turardi. O'ngda boshini quyi solgancha Orgrave u yoqdan bu yoqqa yurardi. Biroz ikkilangach, Armstrong sudya tomon yurdi. Lekin shu vaqt chaqqon qadam ovozlari eshitildi. Siz bilan gaplashib olmasam bo'lmaydi, sir. Shundoq ortidan Rogers gapirayotgandi. Armstrong o'girildi-yu, dong qotib qoldi. Xizmatkor ko'zlari ola-kula, yuzi bo'zdek bir ahvolda turar. Qo'li tinimsiz qaltirardi. Bir necha daqiqa avval u go'yo vazminlik timsolidek tuyulardi. Tafovut shunchalar yaqqol ediki, Armstrong dovdirab qoldi. Iltimos, sir, siz bilan yakkama-yakka gaplashib olishim kerak, holroq joyda. Doktor uy tomon yurdi. Es-hushini yo'qotgan xizmatkor ortidan ergashdi. Nima gap, Rogers? Deb so'radi Armstrong. O'zingizni qo'lga oling. Bu yoqqa, sir, bu yoqqa yuring. U oshxona eshigini ochdi. Doktorni oldinga o'tkazib, o'zi ham kirdi va ortidan eshikni yopdi. Xo'sh, dedi Armstrong. Nima gap? Rogers bo'g'ziga nimadir tiqilgandek og'ir yutindi. Bu yerda tushunarsiz ishlar bo'lyapti, sir, dedi nihoyat. Nimani nazarda tutyapsiz? So'radi Armstrong. Balki meni aqldan ozgan deb o'ylarsiz, sir. Bu arzimagan gap ham dersiz, faqat buni hech qanaqasiga izohlab bo'lmaydi, hech qanaqasiga. Xo'sh, bu nima degani? Avval nima gapligini aytsangiz, shahar, topishmoq aytishni bas qiling. Rogers yana yutinib qo'ydi. Hamma gap haykalchalarda, sir. Ana bu stol o'rtasida turgan chinni negr bolalari. Ular 10 ta edi. Ont ichishim mumkin, rostdan 10 ta edi. To'g'ri, 10 ta, dedi Armstrong. Kecha tushlik paytida sanab ko'rganmiz. Rogers unga yaqinroq keldi. Shunisiga hayronmandi, sir. O'tgan tunda stolni yig'ishtirayotgan paytim allaqachon 9 ta qolgandi, sir. Hayron bo'ldim, lekin faqat shu. Bugun ertalab, sir, dasturxon yozganimda ularga qaramadim. Bunga vaqtim ham yo'q edi. Hozir stolni yig'ishtiray deb borsam, ishonmasangiz o'zingiz qarang. 8 ta bo'lib qoldi, sir. Atigi 8 ta.